Va alaykum salom. Ayajon, yaxshimisiz? Sizni rahmat. Bezovta qilmayapmizmi, ayajon? Yo'q, yo'q, bolam, yo'q, yo'q, rahmat. Rahmat. Biz siz bilan har doimgidek yana Shukrona loyihasi orqali bog'lanib turibmiz, ayajonim. Ushbu chiroyli kunda, tavallud ayyomingizda sizga tabriknomalar, dil izhorlarini yo'llagan sirli mehribonlaringiz, juda ham qattiq yaxshi ko'rguvchi, sizni borligingiz uchun shukur qilguvchi azizlaringizdan tabriknomalar kelgan. Bu safar kimdan deb taxmin qilasiz, onajon? Qizim Mushtaridir. Albatta, barcha farzandlaringiz, yaqinlaringiz sizni bugun tabriklab qolishadi. Sizni ko'p Rahmat, qiynamasdan, rahmat. vaqtingizni olmasdan o'zim aytaman. Onajon, ushbu inson hozirda musofir yurtda ekanlar. Qanchalar Ha, uzoq. o'g'illarim. Albatta. Albatta, to'ppa to'g'ri taxmin qildingiz. O'g'illaringiz Rahmat. nomlaridan, jondan aziz farzandlaringiz nomlaridan Azimjon o'g'lingiz, Maktubaxon keliningiz, Shodiyonaxon va Mahliyoxon nabiralaringiz nomlaridan Azimjon o'g'lingiz bugun sizni tabriklab qoladilar. Agar ijozat bersangiz, o'g'lingizni, farzandlaringizni siz uchun atalgan ikki og'iz dil so'zlari bilan tanishtiramiz. Maylimi? Mayli, qizim, mayli, rahmat, qizim. Sizga rahmat. Boshladim bo'lmasam. Assalomu alaykum. Men uchun dunyolardan ustun, hayotimdagi eng go'zal ma'no bo'lgan aziz onajonim, beg'uborim. Bugun tilimda shukurlarim bor, chunki baxtiyor insonlar qatoridaman. Allohim bebaho onaning zurriyodi qilib dunyoga keltirgani uchun ham baxtga erishgan insonman. Ming shukur. Yaralish Allohdan bo'lsa, lekin unda chiroyli yashash onadan, otadan bo'lar ekan. Onadek ulug' zot takrorlanmas mehr muhabbat ila siylanar ekan hayotda. Qalbi chin muhabbatga to'lib toshgan onajonim, shukrona kuningiz, dunyolarni baxt, shodlikka to'ldirgan shodiyona kuningiz muborak bo'lsin. Jonim onam, Alloh nasib aylab yana 100 yil yonimizda omonlikda yurishingizni yaratgandan so'rayman. Aslida bu kun bir bahona. Sizga qalbimdagi ayta olmayotgan, lekin siz bilishingizni istagan gaplarim, niyatlarim judayam ko'p. Ona, biz uchun joningizni ayamasdan dunyoga keltirib, ne-ne qiyinchiliklar, uyqusiz tunlar, ming xavotirda o'zingiz yemay, kiymay, bolamga deb ilinib bizni oq yuvib, oq tarab, chiroyli tarbiya berganingiz uchun siz va dadajonimga boshim yerga tekkuncha ta'zim qilaman. Onajonim, sizdan mehrni, g'amxo'rlik, oqibat sevgini, qanoatni, otamdan mardlik, bir so'zlilik, yo'qdan bor qilishlikni o'rganib ulg'aydim. Bolaligimizni go'zal ranglar bilan bezagansizlar. Hech qachon hech kimdan kam qilmadingizlar. So'ragan narsalarimizni ortig'i bilan yaratib berishga harakat qildingizlar. Ming rahmat. Aslida sizlarning farzandingiz bo'lib dunyoga kelganim mening baxtim, eng katta omadimdir, onajonim. Borligingiz bu dunyoning jannatidir, onam. Boshqalar meni yaxshi xislatlarim bilan yaxshi ko'rsa, siz meni borligim uchun borimcha yaxshi ko'rasiz. Sizning mehringizga dunyolar teng bo'la olmaydi, onam. Hayot bizga ko'p sinovli kunlar berdi. O'sha og'ir damlarda ham o'zingizni yo'qotmasdan oilamizni asrab, barchamizga kuch madad berib turib bergan matonatli tengsiz onamsiz. Sizdan Makkatulloh bilan jannat qarzim bor. Men sizdek onaning farzandi bo'lganimdan faxrlanaman va sizga so'z berib aytamanki, Alloh nasib aylab sizning orzu umidlaringizni barcha barchasini birma-bir amalga oshiraman. Faqat siz xastalanmang. O'zingizni biz uchun doimo asrang, ehtiyot qiling. Yaxshi kunlarimiz, baxtiyor onlarimizda yonimizda yuring, onajonim. Qanchalik urushmang, bir dona tanbehingizni dunyoning mingta so'zlariga, shirin so'zlariga almashmayman. Bog'i Eram onamning guliga yetolmaydi. Sochlarimni silagan qo'llariga yetolmaydi. Agar dunyo boyliklarin boshimdan sochsalar ham otamni topgan 3-4 so'm puliga yetolmaydi. Agar dunyo shoirlari nomimga she'rlar yozsa ham onamning bir og'iz keldingmi bolam degan tiliga yetolmaydi. Siz baxtim yo'liga nur sochgan onamsiz. Men uchun uyqusi qochgan onamsiz. Siz asli bosiq, sokin ayolsiz, lekin meni desa tog'dan ham oshgan ayolsiz. Dunyodan hech narsadan qo'rqmagan, biroq farzandlarning baxtsizligidan qo'rqqan ayolsiz. Ammo men baxtli, baxtiyor inson, chunki meni baxtli qilib tuqqan Tuqqan onamsiz, onajonim, baxtimizga doimo sog' bo'ling. Siz borsizki, baxtimiz but onam deya mana shu tabriknomani Azimjon o'g'lingizdan qabul qilgaysiz. Rahmat qizim, rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin sizni ham. Sizga rahmat. Azimjon o'g'lingiz uchun dilingizdagi gaplaringizni marhamat aytishingiz mumkin onajon. O'g'lim Maktubaxon kelinim bilan qo'sha qarsin, umrlar uzoq bo'lsin, iloyim, baxtimga omon bo'lsin kelinlarim. Asal kelinlarim ishqib baxtimga omon bo'lsa bo'ldi. Qo'shganlar qo'sha qarsin, bolalarni orzu havasini ko'rsin, qizlarni to'yini qilsin, to'ylarini qizlarni to'ylarni orzu havasidan chiqarsin. Rahmat qizim sizga ham, umringiz uzoq bo'lsin, rizqingiz ulug' bo'lsin bolam. Rahmat. Hammani ko'nglini olyapsiz. Rahmat bolam, umringiz uzoq bo'lsin. Sizga rahmat. Xursand bo'ldingizmi onajon? Juda ham xursand bo'ldim bolam, aylanib ketdi jonim. Doimo xursand bo'ling, biz ham juda ham xursand bo'ldik. Mana shunday samimiy qo'sha qarib yuring. Inshaalloh, aytganingiz kelsin, sizlardek bo'lib yurish biz uchun baxt. Sog' bo'ling onajon, doimo salomat bo'ling. Bolam. Aylanib ketdi tillaringiz, aylanib ketdi jonim. Rahmat, salomat bo'ling. Yaxshi kutib oling bugungi kunni. Baxtimga. Inshaalloh, aytganingiz. Rahmat, kelinim jonim. Bozorga chiqibdi qulpinay, yetkazdi Xudodan aylanay, ilinib, ilinib olvolay, onamni ko'rgani boraman. Ishlarim yo'limni to'ssa ham, poyimda tikanlar o'ssa ham, bir dasta gul olib bo'lsa ham, onamni ko'rgani boraman. Kirsam ham ikkita non bilan, bag'riga bosadi jon bilan, aytadi keldingmi jon bolam, onamni ko'rgani boraman. Onam, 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 jon onam. Onam, onam, oq bulutday ko'nglim oppog'im onam. Aytmayin bolamni g'amini, qildirmay ro'zg'orim kamini, o'chirib yuragin shamini, onamni ko'rgani boraman. Akamni yaxshisin oshiray, ukamni aybini yashiray, quvnatib mehrini toshiray, onamni ko'rgani boraman. Uy talash, mol talash qilmayin, unga ko'p menga oz demayin, boshini og'ritib kelmayin, onamni ko'rgani boraman. Erkalay oy momam o'zimni, quvnatib turasiz ko'zimni, kuladi eshitib so'zimni, onamni ko'rgani boraman. Hammadan go'zalsiz deb atay, soddagina ko'nglini yashnatay, kuldirib kuldirib yayratay, onamni ko'rgani boraman. O'shadur buyugim davlatim, men go'zal farzimu sunnatim, oyog'im ostida jannatim, onamni ko'rgani boraman. Onam, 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 jon onam. Onam, onam, oq bulutday ko'ngli oppog'im onam.